Hali uyumuzun razmeri kengligi 10 metr, uzunligi 20 metr. 200 uyga qurilgan yangi uchastkamizda deyarli 90% bitkazilgan bino ko'rtirgan edi. 2 qavatli yer to'lasi bilan hisoblaganimizda 350 kvadrat metr kattalikda bo'ladi. Endi kirib kelishni ko'radigan bo'lsak, kattagini navis qilingan darvozaxonani ko'ramiz. O'ng tarafda shinamgina yozgi oshxona bo'lsa, hovlimizdan u yoq burchagida hovli uchun bitta hojatxona qoldirilgan. Yer to'lamizga qaraylik, hovlimizdan bu yoq burchagidan ham tushsak bo'ladi, uy ichidan ham tushsak bo'ladi. Interyer kosmetikiga tayyor holatda kirganimizda bizani kattagina keng hol kutib oladigan bo'lsa, o'ng tarafda ayollarimiz uchun mo'ljallangan oshxonani ko'rarkanmiz, yurib kirarkanmiz, to'g'rida kattagina mehmonxonani ko'ramiz. Buni yonida bitta yotoqxona va bu tarafda umumiy yuvinishxona, hojatxonalari bo'ladi. Endi pastki yer to'laga tushamiz. Binoning tagi yaxlit yer to'la qilingan, patolog balaligiga e'tibor berib qo'yasizlar. Yer to'lamizdan uy burchagida uyimizdan isitish tizimlari, kotelniklar hammasi joylashtirib qo'yilgan. 2-qavatimizda umumiy hisobda 4 xona bor. Chap tarafdagi birinchi ko'radigan xonamiz bu mehmonxonaning tepasidagi xona bo'lsa, buni ro'parasida balkonli biz navbatdagi katta xonani ko'rishimiz mumkin va bu tarafda bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, shuni yonginasida umumiy yuvinish xonasi bo'lsa, buni yonginasida ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona o'zini ichida yuvinish xonalari bilan birgalikda. Bu uylarimiz Qibray tumani Limonariyada joylashgan mo'ljal ekobozori orqasi bu tarafimizda lokomotiv parki bo'ladi. Har bittasini 195 ming so'rashyapti. Albatta kelishiladigan joylar bo'ladi. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar.